Assalomu alaykum, Haval Dargo avtomobillarimiz. Mana bugun Olimjon akamizning xolasi bizlarga Haval Dargo avtomobilini sotib oldilar. Olimjon aka, tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringiz buyursin. Rahmat. Dokumentlari. Biroq biz endi nimaga menda Haval Dargo avtomobilini tanlaganingizni aytib o'tsangiz, obro'laringizni deyapti. Bu mashinaning yaxshiligi tog'larga, loylarga, chuqurlarga juda bir nima deydi? O'ziga xos benishdagi qadavolar hamma joyida ekan. Nimaga menda bu rangni tanladingiz Olimjon aka? Chunki Bu ko'pchilik qora oq tanlaydi. endi bu kirchimol, asan yurasiz, svet ham yoqdi. Yangi rang. Yap-yangi ko'rib turibsizlar. Xizmatlarimiz to'g'risini aytsangiz Olimjon aka. 2 hafta dedilaring, 5 kunda chiqarib berdilaring. Sizlardan rahmat hamalaringga. Yangi joylarni sog' bo'lsin. Xo'sh, yaxshi kunlaringiz buyursin. Lekin Sen bog'ni berasiz. Hozir tanishib sekadigan bo'lsak, ko'rasiz. ko'p sog' bo'linglar. Yaxshi.